Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana hozir bugun yana bu Sharg'un shahriga mana shundan 1000 taga va'da bo'ldi. Mana 500 tasini hozir jo'natamiz, yana 500 tasini ertaga deyishdi. Hamma razmerlardan bor, qanaqa razmerlardan bo'lsa, bemalol qurilish qiladiganlar bemalol доставка si ichida kelishib, arzon sifat qilib beramiz. Bizni gazoblok zavodimiz, gazoblok zavodi mana shu ko'palang bo'yida joylashgan. Mana shu yerga bemalol telefonlarimiz bor, mana shu telefonlar bizdan, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Ishlarimiz 600 marka sifat sertifikatiga ega. Bizni zavodimiz oddiy bu Farg'ona qo'lga yasalgan zavod emas, Rossiyani Altay korxonasidan keltirilgan haqiqiy zavod, bir mini sexlarimiz. Bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Gazda pishadi, gaz bizda o'tgan, mana gazimiz o'tgan, gazda pishib chiqadi. Sertifikatlarimiz bor. Sog' bo'ling, charchamanglar. Alloh ishlaringizga rivoj bersin. Bemalol qurilish bo'ladigan bo'lsa, kelib yo bo'lmasa telefon qilib aytishlaringiz mumkin. Biz доставка qilib beramiz. Rahmat, sog' bo'ling.